Lishan qidirib yurgan hamyurtlarimiz, sizlarga man lishan topib qo'ydim. Xorgosda bir qancha lishanlar yotibdi. Mana bitta qabristonini topdim lishangni. L9 deysizlarmi, L7 deysizlarmi, qoraga qorami, qoraga оранжевый mi, boshqacha rangimi, hammasidan bor. Agar qiziqsanglar, mana bu rangni ham ko'ringlar, мокрый asfaltdan bor. L7, L8 yo'q, L9 asosan L7 bilan ko'pligini qaranglar. Qoraga oq qidirib yurgan akalarimizga ham mana qoraga oqi ham bor, qoraga оранжевый. Bu tomonini ham ko'ryapsizlarmi? Lishangni zo'r joyini topib qo'ydim. Мокрый asfalti ham bor ekan. Mana мокрый ga оранжевый, мокрый ga qora. Agar qiziqsanglar, qisqa muddatlarda eng arzon narxlarda sizlarga lishangni xohlaganlaringni yetkazib beramiz. Aloqaga chiqinglar, biz aloqadamiz.